Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugun sizlarga bir Koreyani ko'rsataman. Ko'chalarning holati qanday, vaziyati qanday, shu haqida bir gaplashamiz. Xo'sh. Ko'pchilik aytayaptiki, o'sha Koreya bilan Xitoy yaqin bir-biriga juda. Shunga hozir Koreyada ham holat juda yomonlashyapti, deyshyapti. Hozir javunchalik Koreyada ham juda holat juda yomon emas, lekin hozir agar eshitib turgan bo'lsalaring, internet orqali ham hozir ma'lumotlar berib kelyapti. Hozir maska taqib olganimda ham sababi o'sha. Hozir 27 kishi aniqlandi hozir Koreya bo'yicha ham. Hozir bu asosan Seul, Jeju-do, Kingman, Gwangju shaharlarida hozir avjiga chiqdi bu hozir. Endi bu hozir ko'rishlaringiz mumkin ko'p joylarda, masalan uchun magazin, o'sha do'kon, keyin har xil jamoat joylariga e'lonlar yopishtirib tashlashdi. O'sha qanday qilib o'sha virusni yuqtirmaslik, gigiyena qoidalariga amal qilish, keyin shu har xil o'zlarining tavsiyalarini berib qo'yishgan. Hozir bir ko'rsataman sizlarga. Xo'sh, keyin ko'rishlaringiz mumkin, tashqarida ham ko'chada ham odamlar ko'pchiligi shunaqa har xil maskalar taqib yurishibdi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Men hozir tashqariga chiqdim. Mana ko'p joylarda hozir ko'ramiz. Osha shu yerda yozib qo'yilgan mana. Mana shu yerda ham e'lonlar bor mana avtobus bekatlarida, keyin avtobuslar ichida ham har xil e'lonlar yozib qo'yishgan. Kelgan o'sha asosan mana bu shifoxonalarga kirishda sizlarni qattiq tekshirib olishadi. O'sha o'zlarining maxsus apparatlari bor, o'sha apparat orqali tekshirishadi. Sizda kasallik bormi, yo'qmi, o'shani aniqlab beradi. Mana tashqarida ko'rishlaringiz mumkin. Ko'pchilikda maska bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, ko'pchilikda maska bor. Maska taqib yurib. Shunga hozir. Bu ko'rsatkich hozir 27 kishi dedim-ku, endi bu ko'rsatkich kundan kunga oshib ketyapti. O'sha chunki masalan uchun 27 kishi bo'ladigan bo'lsa, endi u 27 kishi ham kimlar bilan ko'rishgan, kimlar bilan muloqot qilgan, endi ularga ham yuqadi. Ularga ham yuqqan, o'shuning masalan uchun oilasiga yo yaqin tanish bilishlarga har ular bilan gaplashgan bo'ladi-ku, ularga yuqqan baribir. Endi ular haligi 14 kunda chiqadi buni. Ko'rinadi, 14 kunda ko'rinadi bu kasallik, bilsalaring. Hozir ko'pchilik koreyslar o'ylayaptiki, chet elliklarga boshqacha nazar bilan qarashyapti. Chunki misol uchun baribir chet elliklarda o'ylashadiki, baribir ular balkim ular Xitoydan kelgan bo'lishi mumkin yoki kasallik olib kelgan bo'lishi mumkin deb o'ylashadi. O'shaning uchun ham xo'sh, hozirgi kunda chet elliklardan ko'pchilik koreyslar qo'rqadi. Yoningizda turgani ham, misol uchun bilmasan, yo'talib olsangiz, chuchkirib olsangiz ham qo'rqadi hozir. Yoningizdan sal neroqqa borib oladi. Undan tashqari, Koreyada yurgan chet elliklar ham koreyslardan qo'rqadi. Nimaga hozir kasallik, misol uchun qarang, koreyslar bilan Xitoylar o'zi ko'rinish pasti bir xil, to'g'rimi? Ajratish ham o'zi qiyin, koreyslar bilan Xitoylarni, yaponlar ham bor, ajratish qiyin bir-birini. Shuning uchun chet elliklar ham qo'rqadi. Misol uchun birorta koreysni oldida turgan bo'lsa, xitoylikka o'xshaydi u ham baribir. Keyin o'ylaydiki, ha bu xitoylik ekan, neroqda turishim kerak deydi. Misol uchun yo'talib olsa, aksirib olsa, qochishga harakat qiladi. Shunaqa.